Farg'ona viloyatining Rishton tumani nafaqat o'zining kulollari, hunarmandlari, balki usta dehqonlari, sohibkor bobonlari bilan ham mashhur. Tumanda fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashi tomonidan seminar tashkil etilib, mahalla fuqarolar yig'inlari raislari, obodonlashtirish bo'limlari mutasaddilari, ilg'or tomorqa yer egalari tomorqalarda amalga oshirilayotgan ishlar, issiqxonalardagi yangi loyihalar, tomorqa xizmat maslahati cheklangan jamiyatlar tomonidan berilayotgan yordam ko'lami bilan yaqindan tanishdilar. Hozirda hududdagi 71 ta mahalla fuqarolar yig'inidagi 36 mingdan ziyod xonadonning aksariyatida uzum parvarish qilinyapti. Rishtonliklar nafaqat ko'katlar, rezavorlar, bodring, pomidor, poliz ekinlari yetishtirish borasida endilikda uzum parvarishida ham oltariqliklardan qolishmayaptilar. Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'inida birgina o'tgan yilning o'zida 120 tonnadan ziyod uzum eksporti amalga oshirildi. Birgina mana bu xonadon egalari 80 million so'mlik daromad oldilar. Kendiler olsa yaxşı buldu bana uzumlarımız hem bir yaxşı da geçkür. Ne sattık? 10 sattık. 80 milyonluk sattık. Maşını aldık. Bana üyler kuru yapız. Bula indi hazır, 6 adına mötü geçti hazır. Şu üzümlerde növlerini telleşip, sir hasıl, daramet bir adamın üzümlerini növlerini telleşi yaptı bunlar. Bana hazır etip etken de Mercedes diyen növlü üzümlerimiz hem yüde sir hasıl. Ben şu hanıdanım, aynen şu mahallelere targıbat kılıp köçelerden yaşlı daramet alışı yaptı. Hazır bitti senin seminerimizde mahsedem hüttü şimdi. Mahallelerin şu reislerini, tomarka boyunca mütehassıslarını çakırıp, bunlar da şu ilmi asosda o'rgatiladigan qana navlarni tanlash kerak, qana ishlash qilish kerak to'g'risida mana shu mahalladan o'rganish natijasi bularni hammasini seminarga chaqirdik. Ko'chalarimizdan uzum daromad qilayotganlarimiz ham hozir ko'p joylarda ko'chalarda daromad olinmayapti. Yerlar bo'sh turibdi. Shuning uchun bu yerda ko'rsatishimiz sabab ko'chalardan o'zidan o'zi 2 million 3 milliondan daromad olyapti. Bekor turmayapti-yu, shundan foydalanishyapti mana shu tomorqa yer egalari ham. Tomorqa rishtonliklar uchun tom ma'noda daromad manbayiga aylandi. Tumandagi Qayrag'och sohibkor mahallasi tomorqachilari erta bahordan o'rtacha 15-20 milliondan daromad oldilar. Kengash uning qoshidagi tomorqa xizmat maslahati cheklangan jamiyatlari bu borada tomorqachilarga zarur yordamlarni berib kelyaptilar. O'z-o'zini xonadonining o'zida tomorqasida band etayotgan fuqarolar uchun esa pensiya ta'minotida huquqiy asos yaratilayotgani ularni yanada rag'batlantirmoqda. Rishton tumanida aholi tomorqalarida 2788 gektar yer maydoni mavjud bo'lib, 89 ming tonnadan ziyod qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladi. Bahorning ilk kunlaridan boshlab yoshlarga yer ajratish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. 602 nafar yoshlarga 71 gektardan ziyod yer maydonlari ajratilib, ularning bandligi ta'minlandi. Bizga mana 10 sotidan yer berishdi. Biz bekka hozir chiroyli dehqonchiliklar qildik, pomidori, lo'ya qalampirlarni ekdik. Endi xudo xolasa shundan yaxshi daromad olishda harakatidamiz. Shunda shiddamiz. Mana biz o'zimiz ish bilan ta'minladik. Kichkina kultivator ham berdi. Nima qilasiz kultivator yordamida? Endi uni kultivatorimda shu dehqonchiliklarda haydagani, ochar ochgani o'shanga ishlatyapmiz. Mana yurgizib oldik. Sheriklaringiz yordam so'rasa yordam beryapsizmi? Yordam beryapmiz qo'ldan kelgancha. Chiroyli dehqonchilar qilyapmiz. 35 ta yoshlarimizdan 20 tasiga yer berdik yoshlarimizga. Mana ko'rib turibsizlar, mana mevasini ko'rib turibsizlar. Hammasi 10 sotidan nima qilib ekib, chiroyli qilib mana tarbiyalashyapti. Ulardan hali ancha daromad olib shu yoshlar daftardan chiqarishga harakat qilmoqchi. Bizning sohibkor mahalla fuqarolar yig'ini, Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'ini markazdan oltariq hududiga chegaradosh. Shuning uchun bizning asosiy mahallamizning drayveri bu chorvachilik, dehqonchilik, uzumchilik, bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Mana bugun mahallalar o'rtasida bizning mahallamizning Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'inida seminar o'tkazildi. Mahallamiz raislari kelib, bizning mahallamizdan juda ko'p narsalarni o'rganishdi. Bog'dorchilik, uzumchilik to'g'risida o'zlariga kerakli maslahatlarni olishdi. Mahallamizda asosan bir yoshlarimizni yer bilan ta'minlash bo'yicha ularga yer 14% kreditlar berildi. 19tasiga yer berildi ro'yxat bo'yicha. Ikkitasiga mini traktor, ikkitasiga dori sepadigan apparat olib berdik. 6tasiga 14% kredit asosida issiqxonalar qurib berildi. Ilgari rishtonlik dehqonlarni asosan suv muammosi qiynab kelardi, chunki sug'orish tizimlariga yillar davomida e'tibor qaratilmagani, sizot suvlar muammosi aholini, tomorqa yer egalarini mushkil ahvolga solib qo'ygandi. Prezidentimizning alohida qarori bilan tomorqa xizmat hamda klasterlar ko'magida tumanda 6 ta tik drenaj quduqlari barpo etilib, tomorqa yer egalari uchun, sohibkor dehqonlar uchun ham suv masalasi hal etildi. Bu drenajimiz o'tgan 20 yili dasturga kiritilib, shu yili ishga tushirildi. Buni me'yori hujjatlari
qilinib topshirildi va shu bugunga o'sha 120 million davlat tomonidan subsidiya bilan ta'minlandi. Hozir bu turgan joyimiz Roshidon Tomorqa klasterini mavjud 4 gektar yerida turibmiz. Shu joyda suv drenajini tashkil qilganmiz. Shu suv drenaji orqali suv muammosi yechildi. Shu jumladan shu 4 gektar maydon va bundan tashqari aholini 40 ta aholi tomorqalari sug'oriladi. Hozirgi kunda aholi tomorqa xizmatidan aholimizda 3000 dan ortiq tomorqa xizmatimiz bilan shartnoma tuzgan. Ularda bu tomorqa xizmatimiz aholiga ko'chat, urug'lik, mineral o'g'itlarni yetkazib beryapti va ular bilan shartnoma asosida olingan mahsulot olyapti. Mahsulotini ichki bozorlarga, tashqi bozorlarga chiqaryapti. Shu jumladan mana hozirgi kunda aholi tomorqalaridagi bog' maydonlaridan gilos, ertangi o'rik mevalarimizni olib sotib olib kelishilgan bahoda tashqi davlatlarga eksport qilyapti. Beshariq tumanida ham fermer, dehqon xo'jaliklari, tomorqa yer egalari kengashi tomonidan bir qator yangi loyihalar qo'llab-quvvatlanmoqda. Fermerlar ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi egalariga aylanib, yoshlar, ayollar uchun yangi ish o'rinlari yaratyaptilar. Quyonchilik sohasidagi dadil qadamlar bugun o'zining samarasini berdi. Ushbu soha eng serdaromad yo'nalishlardan biriga aylandi tumanda. Aksariyat fermer xo'jaliklari aynan ushbu tizimni rivojlantirishga hissa qo'shayaptilar. Parhez go'sht yetishtirish borasidagi yangiliklarni joriy etish tufayli chekka hududlarda o'nlab ish o'rinlari yaratildi. Diyorbek nazarimda viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tizimidagi eng yosh rahbar bo'lsangiz kerak. Va bugun biz Beshariqqa kelib bir narsaga juda ham xursand bo'ldik. Buni albatta barcha hamyurtlarimiz bilishi shart deb o'ylayman. Asosan yangi loyihalarni yoshlar amalga oshiryapti. Mana biz turgan ko'p tarmoqli fermer xo'jaligini rahbari ham Halimjon ekan. Halimjon 48 nafar Qipchoq qishlog'i yoshlarini ish bilan ta'minlabdi va yangi loyihalarga qo'l uribdi. Ana shu loyihalar bilan o'zingiz tanishtirsangiz. Quyonchilikda Beshariqda birinchi bo'lib tashkil qildi. Bundan tashqari tuyachilik, asalarchilik, kreditlar olib, yoshlar ishlab kelmoqda, ayollar, ayollar daftari kiritilgan ayollar ham ishlab kelmoqda. Fermerlarimiz 184 ta paxta g'allachilik, 220 ta bog'dorchilik yo'nalishida, sabzavotchilikda 33 ta bo'lib, chorvachilik bo'yicha 28 ta fermer xo'jaligi bor. Qo'rg'on zaminida hamma fermer xo'jaliklarimiz hozir paxta g'allachilik yo'nalishidagilar. Ko'p tarmoqli yo'nalishga sekin asta o'tmoqdalar. Kaliforniya zotlaridan 300 dan oshiq olib kelindi. 1.5-2 oy bo'ldi mana 700-800 ta yetkazdirdik. Shunaqa tez ko'payar ekanmi? 10 ta 12 ta tug'madimdan 7 ta 8 ta tug'adi. Kasal bo'lib qolsa teskari qarab turadi, o'shandan yuziga qarab bilish kerak, qanaqa o'kil dori berish kerak ularga. Mana oziqasi. Shu 12 xil mahsulotdan tayyorlangan, arpa, bug'doy shulardan tashkil topgan. Ekma hal beriladi. Nech kilogacha go'sht qiladi? 5 kilo 6 kilo qiladi. 140 kun deganda. Yaxshi tashabbuslarning qanoti bo'ladi. Tumanda yer maydonlari ajratish orqali 1000 dan ziyod yigit va qizlarning bandligi ta'minlandi. Urug'lik, mineral o'g'itlar yetkazib berish, zarur tavsiyalar, maslahat berish orqali ularning malaka va tajribalarini oshirishda ilg'or fermerlarning yoshlarga biriktirib qo'yilish ham katta samara berayotir. Chunki haqiqiy yer egasi bo'lgan fermerlardan ish o'rganayotgan yoshlar berilayotgan kreditlardan unumli foydalanyaptilar, ham qishloq xo'jaligida yangi loyihalarga jur'at bilan qo'l uryaptilar. Asalarichilik, tuyachilik, parandachilik sohasida 400 dan ziyod yoshlar ish bilan ta'minlandilar. O'zimiz qishloqdan 48 nafar yoshlarni ish bilan qamrab olganmiz. 3 nafari mana quyonchilikka qarayapti, mana asalarchilikka qarayapti. Yoshlarimiz mana texnika minadigan yoshlarimiz bor. Shu yerda hammasi issiq ovqatlar tashkil qilingan. Shitta hammalar mana birgalikda hamjihatlik bo'lib ishlayapmiz. Hududlarda Beshariqda ham fermerlar uchun yagona buxgalteriya markazlarining tashkil etilganligi yana bir katta imkoniyat bo'ldi. Endi yer egalari faqat agroteknik tadbirlarni amalga oshiradilar. Hisob-kitoblarning shaffof, elektron tarzda yuritilishi va mobil ilovalar orqali ularning xabardor etilishi vaqt tejalishiga, ishlari esa unumli bo'lishiga ko'mak berayotir. Buxgalteriya markazimizda imkoniyatlari o'sha fermerlar o'zlari dalada turib hamma ishlarni bajaryapti. Bizni buxgalterlarga
Aldın firmalar parçanı kurtarın, bank yürüyen, o kurgen. Şimdi hazır uşa buhalterlerle telefon arkalar beradı, buhalterler elektron arkalar hemen işlerini beceradı. Firmalar uzun delilerde uşa agretiyenin tedbirlerini beceradı. Ben bu tamamen sarsan sarıgırdanlık yok kurgen de. Mehnatdan kelsa boylik, turmuş chiroyli, farovon bo'lishini besharaqdagi mana bu xonadon misolida yaqqol ko'rish mumkin. Qovunchilik sohasida yangiliklarga qo'l urgan ushbu oila egalari issiqxonada qovun parvarishini boshladilar. Atigi 2 oyda, 60 kunda o'ziga xos xushbo'y, mazasi tilni yoradigan qovunlar pishib yetildi. Bugun xonadon egalari hosilni yig'ishtirishni boshladilar. Besharaqqa kelib, qovun paykaliga kirib Qovunni o'zingiz qo'lingiz bilan paykaldan uzib yeganmisiz? Uning mazasi juda ham totli bo'lar ekan. Mana hozirgina, demak, hosilni chosh etish pallasi, ya'ni qovun paykaldan opa singillar qovunni yig'ishtiryaptilar. Shahodatxon, buni uzib olish qiyin emasmi? Yo'q, juda ham oson. O'zi ha, yordam berib yuborsiz. Aha. Mana. Juda ham antiqa. Oh-oh. Buni bo'yi jannati iforlarni taratar ekan. Haqiqatda hidi butunlay boshqacha bo'lar ekan, Shahodatxon. Juda ham shirin. Ajoyib. Buni shu faqatgina nazorat yaxshi nazorat qilib, ertalabdan kechgacha kirib, e'tiborli bo'lamiz. Salafallarini ertalabda ochamiz, kechki payt yopamiz opamlar bilan birgalikda. Nazorat qilib ko'rib turamizda. Bularni endi birinchi o'rinda gradusnigini temperaturasini ko'ramiz. Undan keyin mana shu hosilni qanday ana qilish? Palaklarini bir-biriga kirishib ketmasligi uchun tarab, joy-joyiga qo'yib, ichidagi begona o'tlarni tozalab, xullas kunda ikalamiz bolalar bilan nazoratda. Xonadon egalari uchun bu 3-chi hosil. Dastlab issiqxonaga limon ko'chatlari o'tkazildi. Limon ichida rezavorlar, rediska, ko'katlarni parvarish qildilar. Keyin esa qovun palaklarini ekib, parvarishga astoydil kirishdilar. Shunchaki havas bilan emas, g'ayrat, ishtiyoq bilan qilingan mehnat bugun o'zining natijasini berib turibdi. Yerga xizmat qilsangiz boylik bu. Yerga mehr berib xizmat qilgan odam kam bo'lmaydi. Yerdan Yerde kuruyasın bana Ali'sin. Çünkü biz bana yerde kuruyasından başlayıp yani oraya gittik. Mehnet arkası bana bir ücret kılaz. Toy tamaşa kılaz. Ali eğitken de maşına degendi. O da kılaz bana toy hareket. Ah ne varlar? 23. Mart günü şu kovun koçatını otkızdık. Limon otkızdık onun içine. Aldın kelinimle kızlar eriske yıkıştı. O da şükür. Bana yindik kurup durgalan. 60 günde şimdi mehnetimizi namazını kurup durduz. Oylada bo'lsa yaxshi ekan, mehnat qilsangiz yaxshi ekanda. Shu akamiz tomorqa bilan necha yillardan beri shug'ullanib keladi. Yangi texnologiyalarga qiziqqanlik sababli yangi nav olib kelib, shu qovunni 60 kunda ertib pishirib, dastlabki hosilini olib sotib kelmoqdilar. Kengashimizda 4 ta tomorqa MCG xizmati bor. Shularda har birtasida mini kultivatorlar, traktorlar bor. O'zini o'simlik klinikalari bor. O'shalar kelib turib, amaliy yordamlarni berib kelmoqdilar. Fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi tashabbusi bilan joylarda o'tkazilayotgan seminarlar, amaliy muloqotlarda aynan ana shunday yangi tashabbuslar ilgari surilyapti. Tomorqachilarning yerdan mo'l hosil olishdagi mehnatlari esa rag'batlantirilyapti. Bu esa rizqimizga yanada ulug' bo'lishiga, dasturxonlarimiz to'kinligiga xizmat qilmoqda.